Oğlum. Ha? Nima topshiriq ishlayapsan? Matematika. Birdan paranglashaylikmi? Ha. Men senda paranglashni sen xohlab qolganmisan? Aslida xohlayman shu. Ha, ma'qul. Men sendan bir savol so'ray, lekin ko'ngling yerim bo'lib qolarmi? So'rayvering. Ha, ma'qul, unda so'raverdim-ku. Ey balam. Ko'zingni ko'ramas bo'lib qolganingdan ko'ngling yerimmi? Yo'q, ko'nglim yerim emas. Azalda ko'p boqmagandan keyin ko'rishning nimaligini bilmayotganman. Shunga anjima qiziqib ketmayman. Tuyuqsiz ko'radigan bo'lib qolsang-chi. Ko'radigan bo'lib qolsam, tamam, ko'radigan bo'lib qolishdan sal qo'rqaymizmi? Nemishqa endi ko'rish degan yaxshi bo'lar. Xeyli mos keldi ekan menga. Men mushada o'zimni qanday yashashimni deb bildim. Ha. Saqib kelsam qanday yashashimni bilmasam. Belkim şeylarni yana bir tushunishga ma'lum vaqt ketadi demoqchi shundaman. Men taxsini ko'ngil yerim bo'lamdiganda mush balamning deb o'ylabdi ekanman. Yo'q. Sizning ko'nglingiz yerim bo'lmagan to'sat ekan. Mening ko'nglim yerim bo'lib to'xtab qoldi balam. Mening ko'nglim yerim bo'laversa, sizlarga men tik turmasam ishonch bermayman-da. Shu gap shu. O sizning ko'nglingiz yerim bo'lsa, biz qanday qilamiz? Shunlashqa shunda tik turmanda shu. Ko'nglim yerim bo'lsin, chandolmay degandek. Shuni bizning ko'nglimiz yerim bo'lmaydi. Meni ko'nglim noyob deb qo'yaptamsiz, ras yerim emasmi? Rasman. Lekin boshqa ko'rmaydiganlar sal ishim bor edi. Nemishqa? Men bilan Abdulbos kunab ketdi. Ham sizmi bizga madad berib tursangiz, lekin boshqalar bizdek bunda bizga madad bermaysa qiynalib qolamdi ekan. Qiynalib ko'ngli yerim bo'lib qoldi ekan. Sal ishim bor qoldi boshqalar. Voy canım balam. Ishqi ko'nglim xil ko'tarilib qoldi jima balamga gapini anglab. Siz ishlab o'rgatgan do'stingiz. Yo'q, qanday qilay umoqliqni. O'tan. Pek tatlı seni. Rahmet canım balam. Men taxsin pek ko'ngli yerim bo'lib ketamdiganda bu balamning deb o'ylabdi ekanman. Unda bo'lsa. Texmi tirishqina. Lekin biz yo'q vaqtlarda qanday qilasizlar deb ansirayman shu. Uytasiz-ku. Mustaqil bo'linglar deb, ha? Ma'qul bo'lam, men tirishayamsiz. Bek rahmat jimo'sanga. Rahmat.